Isming, фамилия, отчество. Jalab, bitta gapir нахуй. Nimani публика o'ynayapsiz? Man xohlasam o'nta gapiraman. Ha. Menga qarab hujjat qilmagin, kimingga ishonmasanglar, bu президентский аппарат jalab. Man нахуй вор закон man, Garik Von deb bilasanmi jalab? Кличка m Bodamzoda avtoritetni boshqandek нахуй tushayotgan paytda boru без паспорт tushib ketgan нахуй. Nima demoqchisan jalab? Без паспорт bilan нахуй 20 ga kirdim bular. Даже без паспорт beraman jalab. Man xudodan hech kimdan qo'rqmayman. Sandan o'zimiz o'ynaydi qilaman. Tushundingmi нахуй? Ismimni aytaymi jalab senga g'ayrat нахуй. Bodamzoda o'tiraman. 51-uyda 49-xonadonning tepasida past qavat 31-mahallasi. Tushundingmi jalab нахуй? Nima demoqchisan? Telefon nomerini beraymi jalab? Нормальный gap. 444 57 87. Tushundingmi нахуй jalab? Oltita кличка m san bittasini o'ntasini o'tirib 30 ga kirib ketganimda нахуй o'zim borib 300 so'm pul bilan chiqib kelganman нахуй. Sandakadan ham tiqib boraman kelyapsan. Tushundingmi jalab нахуй? Nima вор закон odam emas bu yerda. Нормальный отношение qil. Baxtga kirib ketdi jalab, yo'ldosh kirib ketdi нахуй. Nima san нахуй? Mana ham kirib ketadi deb o'ylayapsan jalab. Yeb qo'yaman нахуй. Tushundingmi? Ye.